İçidagi ixtirochi usta shu aqlini to'g'ri yo'naltira olganida balki hozir uning ishi tegishli organlar tomonidan nazoratga olinmagan bo'lardi. Toshkentda istiqomat qiluvchi 46 yoshli ayol ham o'ylamay bosgan qadami natijasida bugun sud kursisida o'tirishga majbur bo'ldi. Sud zalida o'g'irlik qilishini istamaganini bot takrorlagan ayol o'zganing qo'l telefonini o'g'irlab, uni sotib yuborgan. Unga nisbatan yengillashtiruvchi moddalarni qo'llab sudya hukm chiqardi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz tanishtiradi. Qo'llanilgan qamoq olish tarzi ehtiyot chora munosib pul qatvorida bo'lish haqida tilxat tarzidagi ehtiyot chorasiga o'zgartirilib, u sud zalidan darhol qamoqdan ozod etilsin. Ha, bugun panjara ortidagi ayblanuvchiga nisbatan o'qiladigan hukm odatdagidek sudlanuvchini ma'lum muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan yakuniga yetgani yo'q. Biroq aybdorlik kursisigacha olib kelgan holatni jinoyat deb baholashga yetarlicha asoslar bor. Boisi, ayol 2023 yilning 30-sentyabr kuni plastik idishlar to'plab yurgan vaqtida o'zganing mulkini, aniqrog'i mobil qurilmasini o'g'irlagan va u jinoyatini tan oldi. Plastik idishlarni to'plab qo'l ko'raman. O'tgan yilning oktyabr oylari edi. Plastiklarni to'plab yurgan vaqtimda ko'chadagi o'rindiqda o'tirgan ayolning mobil telefoni cho'ntagidan tushib qolganini ko'rdim. U telefonni tushib ketganini sezmadi, chunki spirtli ichimlik iste'mol qilib turgan va mast holda edi. Uni kuzatib turdim va ketgandan so'ng telefonni olib 400 ming so'mga pulladim. Ko'p o'tmadi, bu ishim uchun hibsga olindim. Bir oydan oshiq vaqt qamoqda o'tirgan bo'lsam, qilgan ishimdan juda pushaymon bo'ldim. Meni kechirishlarini so'rayman. Farzandlarimning yoniga qaytishni juda xohlayman. Ayblanuvchining panjara ortida o'tkazgan har bir kuni bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi barobarida baholanishi uni erkinlikka chiqishiga asos bo'ldi. Ammo bularning barchasi shunga arzidimi degan savolga ko'pchilikning javobi inkor shaklida bo'lsa kerak. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-modda 1-chi qismi nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor topilsin va unga shu modda bilan bazaviy hisoblash miqdorining 20 barobari 6 800 000 so'm miqdorida jarima jazosi tayinlansin. 2024 yil 3 yanvardan 16 fevralga qadar jami 45 kun qamoqda saqlangan har bir kuni bazaviy hisoblash miqdorini 2/1 qismiga tenglashtirilib tayinlangan jazo o'talgan deb hisoblansin. Sud majlisi yopiq. Bu kun Shahzod Abdullayev, Abdulhamid Hasanov, Sardor Yo'ldoshev, Toshkent.